Cobalt 15'den boşlayımız Euro iken, avtomatik iken, maşine standart torumuz. Ortala 14 yıl Cobalt, travon kılınken iken 185 bin yürgen. Maşine tam uşaklı ilaçı. Kolat işte hem yakışık kolatı. Mekanike karopke. Bugün hava rosa istedim değil mi? 39 gradis bitmiş. Bir an rütüke böyledi. Bir an variantike süresele var. Başı 3 bin, yok yapma şuramız. Kaçı süre açtık ya bunu? 8200 kılıçtım ortak. 8200 kılıçtı mı? Biz oz koptuk. 100 kılıçtı bir varamız. 100 koptu da arası ha? Ama assalamu aleyküm az zobnaşla az yurttaşla. Sizlerden yine Raşitjon Farmonov. Az dostlar bu videomuz sevgili Moşun Bozor'dan Cobalt narxlar bo'ladi. Cobalt'ın her kılıdan bor dostlar. 14 yilgisidan boshlab 20-21 gacha bor. Mexanika, avtomat, yevro pozitsiyalari bor do'stlar. O'tkizmasdan ko'ringlar, o'sha stasiya so'raganlardan bugun. Cobalt'ni variantga beriladiganlar bor. 6000 dollarga naqdga berib yuboriladigan atrofdagi Cobalt'larni topishingiz mumkin. Albatta sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Kommentariyada albatta fikrlaringizni kutib qolaman. Keyingi videolar nima haqida berishini yozib borsangizlar, o'shanga qarab videolarni montajini qilib sizlarga e'tiborlaringizga havola qilaman. Dostlar ertaga xudo xolisa sergili mashin bozoriga borib, yana yangi videoroliklarni davom ettiramiz. Kanalimizda yangilar obuna bo'lib qo'yinglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videorolikni boshlaymiz. O'rtoqlar, bismillahirrohmanirrohim deb Cobalt qatoriga o'tdik. Nexia 3 Lacetti Central yana ham ko'rasizlar xudo xolisa. Cobalt 15 dan boshlaymiz. Euro ekan, avtomat ekan mashina, standart to'g'rimiz. 1 euro mi, 2 euro mi aka? Euro 2. Avtomat. Xo'p, stanoy 72 ming yurgan. Optimum balon, balonlari ham yangi deyekan. Raskasi qanday aka? Raskasi eshikda pitno. Eshikda pitno. Qirilgan. Mana shu eshik qirilgan pitno bo'lgan ekan. Ichiga o'tmagan ha? Germetikalari. Germetikalari ham joyida. Bo'l. Oldinlari steklab qadiyomik. Sidena abagreflari bor, avtomat korobka. Bo'lganda ham yaxshi. Orqalar ruchni. Mana Cobalt sizlarga. Qanchadan beri bunaqa yevrosi chiqmagandi? Bu tushunarli aka, kechki soat 7 da kelsangiz yozdim, yetkazib beramiz, telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlan, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yoshlik qilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urug'lik jihatdan aka, shamollash bo'lganligi asal pastlarimiz farzandli bo'lamayotgan akalarimizga va tribulslarimiz bor aka. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Ko'ringlarchi, zapaskasi ishlamagan hali. Ishlamagan. Joydan qo'zolmagan zapas. Mashina benzinda yurgan. Qancha so'rayapsiz endi, aka? 8400. Qancha so'rashdi aka buni? 8200 qilishdim o'tirib. 8200 qilishdimi? Biz oz qoptik. 100 koptu da arası ha? Vermegenizde beri vurma ismi kanaldan söyleşti. Ya, 50 kusur var. 8250 bölüşüyken dostlar. Kanalda bana telefon kusura az bağlantısıyla böyle adı. Sergili gözü oradan. Magnetofonla koyulgen. Kraskası bitti eşiydi. Mecigar 900'ü. Oldu mu bu? 100 oldu. Kullas maşına pult koyulgen maşına gel. Arginal mı hakep yok? Arginal'dan koyulgen. Ara. Telefon numarası açıp ne ki? 99'lik. 005. 2671. 2671 numarayı telefon kılasla. Maşına hiç kanak işi yok ha? IBO. IBO. Top toza maşına olasla mı nasıl? Avtomat karop kazatı. Euro. Variant 900. Variant var terge vermesin mi? Euro. Nakt bilgi. Ortalama 14 yıl Cobalt. Travon kılınken 185 bin yürgen. Maşına tam uşaklı ilaçı. Kolat işte hem yakışık kolatı. Mekanike karopka. Avtomobil ikinci pozitsiya 4-chi pokoleniya gazi bilan ABS sistemasi bilan konditsioner bor ekan. Konditsioneri ham bor mashinani. Yaxshi. F ko'ringchi. 185 ming probek, nikilla ravon emblema, kalpaklar orqada spoilerlar qadalgan. 4-chi pokoleniya gazi ham bor, reflektor nikl qo'yilgan. Yaxshi balonlar taqilgan. Mexanik korobka. Eşiyle de şunki var mı demek istedim yok iken. Orkası açıldı. Hullas. Barla hem koyulgen. Mekanike karupka. Aga kraskası kanay dediniz? Toz. Toz. Metan 90 taliga? 90 taliga. 4-chi pokoleniya.
Ha, tursun. Ravon qilingan. Xo'p, pulni qancha to'layapmiz aka? 9. Nechi? Ha, 8.5 so'rayapmiz, ha? Bo'ldi, kelishtiraveramiz. O'tib beramiz. 8 atrofida pishadimi, xudo bo'lsa? Ko'ramiz endi. Kelishamiz. Kelishamiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringizni aytib qo'ysangiz. 97lik 705 9838. Variantga so'rashsa? Variantga. Agar o'zini variantchiki bo'lsa, ha, sizga naqd bersalar bo'ladi. Generalni ham bor. Generalni ham qilib beramiz. Xo'p, bo'ladi. Men xohlasam sizga telefon ko'rasizlar, 14-yil. Aka, rahmat. Salomat bo'linglar. YouTube'ga kirib, Rashidjon Farmonov deb yozsangiz chiqadi aka. Xohlasa chiqaramiz. Ana. Akiga telefon qilib bog'lanaverasizlar, beqicha olat. Kobalt. Kobalt qatoridan davom etamiz o'shanda kuz bilan. Mana bu yoqda yaxshi kobaltlar ham bo'lsa, davom etib sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. O'rtoqlar 2021 10000 yurgan kobalt avtomobildan ruxsat berdilar ekanmiz. Kraskalari to'g'ri, mashina yangidek. Avtomat korobka, 4-inch pozitsiya. Qancha so'rayapsiz aka? 11600. 11600 so'rayapsiz. Aha, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. 10000 yurgan. Benzin, gaz qo'yilmagan hali. Yo'q. Oxirgi pozitsiya. Xo'sh. Balonlar zavod. Zavod balon aka? Yo, yangi balonlar qo'yilgan. Balon qo'yilgan. Yangi balon qo'yilibdi, o'zinikini olib tashab. Ruliga chiqol qilinibdi. Qolgan joyi o'ziniki. Mana maloshni rangda Cobalt, kimga kerak bo'lsa 11600 kami bor. Varianti bormi aka? Naqdga. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 503-3002. 503-3002. Yo'qsa telefon qo'yarasizmi? Cobalt yangi. Do'stlar, 2020-yil 12.5 ming yurgan Cobalt avtomobili bor ekan. Kraskasi top-toza, 3-inch pakalina gaz qo'yilgan. Xo'sh, ABS sistemalari bor. Mashinani mokriy asfalt, zavodskoy balon, Champiro balon. Mashinada Cobalt LT 3-inchi pozitsiya. Ya, 2-inchi pozitsiya deganda 12500 yurgan dedingiz-a? 2020. Xo'p. Bugun havo rosa isidim deyman-a. 39 gradus o'tibdi. Ya, yo'q. Qancha bo'lsa berasiz, amaki? 10500. 10500 bo'lsa beramiz. Kami bilmaydim, undan kamiga 4000. Variant 3. Labay? Gaz, metan gazi bor, 3. Metan gazi bor ekan, 3-chi pakalina. Bo'ldi. Qancha so'rashdi, amaki? 10000. 10000 so'rashdi, bermadiz. Variant barter bermaysizmi? Yo'q. Naqd. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97lik. 515. 515. Nechi? 12.62. Bo'ldi aka, rahmat. Salomat bo'ling. Kimga kerak bo'lsa, 10000 so'rashdi, berishmayapti. Ish metan gazi bor. Mashinada telefon qilasizlar. Kimga yoqsa, mokriy asfalt. Yana bitta Cobalt 19-yil ekan bunisi. 42000 yurgan avtomat korobka, mokriy asfalt, 4-inchi pozitsiya. Xo'p, Conti Premium Contact, zavodskoy balon, adashmasam, diskalari 19-yil, 20-yildan boshlab mana bunaqa diska chiqqan, yangi diska, bunisi 19-yil, eski diska, zaka diska. 42000 yurgan, 40500 yurgan, ha? Avtomat. Qancha so'rayapsiz? 10.5 ga beraveraman. 10.5 ga beraverasizmi yoki o'tib berasizmi bir kishi? Yo, bo'lish. Bo'lish 10.5. Qancha so'rashdi aka? 10000 so'rashdi. 10000 so'rashdi. Uni tepasida kelishmaysizmi? 10.5 bo'lish. Variant barter? Avtokredit. Avtokredit qilsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90-0 9190. Mashina toza. Toza. Toza mashina. Telefon qo'yarasiz akamizga. Avtomat garovka Cobalt kerak. Benzin aka? Ha, benzin. Rahmat aka. Mana, xohlasangizda yangilari ham bor. Xohlasangizda 19-yil 40000 yurgani ham bor. O'rtoqlar, avtomat korobka 2018-yil GSV rangdagi Cobalt'dan davom etaman do'stlar, yoqsa like bosib qo'yasizlar. Qancha yurgan edi Roshan? 100000 yurgan avtomat korobka 18-yil Cobalt. Mashinada gaz yo'q, benzin. Holat yaxshi. Balonlar ham yaxshi. 109800 yurgan.
Avtomat korobka. 18-yil. Avtomat ABS sistema. Kraskas qanday aka? Toza. Pulni qancha berasiz? 9800. Qanchaga berasiz? 9.5 laga? Ha, beramiz. Gaplashamiz. Variant barter? Variant barter yo, Capital Bank bor. Cheriz kredit bor. O'zi. Cheriz bank. Telefon nomeringiz? 97-lik 700 900. Telefon qo'yirasizlar mana, akam setdagi Cobalt avtomobili. Bu yerda ham Cobaltlar bor. Yil yangilari ham bor. Sergeliga kelsangizlar, любой xildan top beramiz nasib qilsa. Mana do'stlar, yana bir 14-yil Cobalt avtomobili bor ekan. Xo'p, 2014 qancha yurgan amaki bu? 170 ming yurgan. 3-chi pokoleniya gaz. Yaqinda qo'yilgan. 2014. Qachon qo'yilgan? Yaqinda. Ha, yaqinda qo'yilgan. Oxirida qo'yilgan. Motor qanday o'ylandi? Yo'q, motor qanday. Chotki. Shanaqa ishi yo'q deyapti, chotki dedilar, hamma yog'ini. 14 bo'lsa ham yaxshi tasda yanada. Qo'liga rezinkalar tashalgan. Yaxshi balonlar mashinada o'zini baloni dam qo'yilgan ekan. Xo'sh. Pulini 7200 so'rayapman dedilar. 4 Cobalt qatorida shuncha aylandim. 14 15 Cobaltlar juda kam, sanoqli kirgan. Mash qator oxiri, narigi qator polis Cobalt, mana bu yoqlar Spark, Nexus 3 boshlanib ketadi. Spark Nexus 3 dan videorolik qilamiz. Cobaltlar vaqti 20, 21 hammasi avtomat bo'yotib, shuning uchun ko'p chiqmadi uncha, videorolik ko'rsatdan berishmadi, shuning uchun xafa bo'lmaysizlar. Davomiga Nexus 3 dan davom ettiramiz. 172 ming yurgan kraskasi qayerdan? 70 o'zi, ikkisi yo'q. Ha, 170. Kraskasi yo'q. Xo'p, kapot kirilodi bu. Kapot qaysi krilo? Kapot nari krilo eshik. Ha, nari krilo eshikda. Yemagan bu yoqlardan amaki? Puli 7-2 dedizmi? Ha, 7-ga beramiz. 7-ga beramiz. Undan pastiga? Yo'q. Bankdan beraveramiz. Ha, cheriz bank qilamiz. Variantga? Yo'q, variant yo'q. Telefon nomeringiz? 90. 009. 96. 97. 07. Nomerga. Bo'ldi, xohlasizlar avtokredit qilaman, olaverasizlar. Mashinani, ana ichki holatlari, germetikalari ham yaxshi. O'rtoqlar, Nexus 3 so'ragan omlashlarimiz ham bor edi. 2017-yildan akamiz ruxsat berdilar. Mashina 70 ming yurgan, polni shunka bo'lgan, kraskalari top-toza deyaptilar, 100% javob deyaptilar kraskasiga. Maloshni rangda, nechigar pultlari bor mashinani. Bejiviy salonda. Aka, ochasiz. Balonlar, yumshoq balonlar qo'yilgan Nexus 3 LTZ. Mejigar 93. Bitta pultini ko'rsating, mana mejigar. Eng yaxshi mejigar mana shuda o'zi. Puli ham arzon, ham stoyishi puliga arziydi. Ko'p qimmatni olgandan ko'ra mana shu mejigarni qo'ysangizlar ham bo'laveradi xullas. Avtomat korobka mashinamiz. Barlar qo'yilgan. Orqasini ochib ko'rsataman. Benzinda yurgan ekan. Pulini so'rashga o'zib ketmadim hali. Mana ovozini qaranglar. Jinnir-jinnir qilmaydi. Eshiklarda shu mezalyatsiya. Xo'sh, avtomat korobka, ABS sistema, economizer mashinada. Benzinda ekan-a o'sha. Sakadiska balonlari yaxshi, yangi balon. Chexollar o'zini kiradmi? Mashina holati ajoyib. Nexus 3 so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, kam yurgan. Zapaskasi ham chotki, 1-2 marta ishlagan. Aka, qancha berasiz Nexus 3'ni? Bo'lishi 8.5 ming. 8.5 ming? Ha, 8.5 ming. Ha? Yo'q. Ishi mashina oldiga boraylik. Mana shu, mana pultlari bilan 8.5 ming bo'lishim aka. Bo'lishi 8.5. Qancha so'rashdi? 8350 qilishdi, bermadi. Yaxshi qilishdi lekin. Bermadi, aka, mashina zo'r, sumkalar qilingan. Mening o'zimning asli 95 benzin yuradi faqat. 95 qo'y yurgansiz. Faqat 95. Bo'ldi, gap yo'q. Mashina hamma joyi tiniq. Tiniq aka. Bitmasi ham yo'q. Yo'q, umuman. Shaharda yurgan? Shaharda yurgan, ha. Bo'ldi. Bo'lsa 8.5 oxiri. Bo'lishi 8.5. 8.5. Generalni ham berasizmi 305 ming? Yo'q, bermayman aka. Farmulani ham berasiz. Aha. Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka.
98 lik. 98. 707. 707. 1767. 1767. Bu variant bank üyeler var mı ki? Gapleceğiz aka. Kelishib ko'ramiz. Aha. Top bo'ladi. Aka, yo'qsa telefon qilasizlar, mashina tayyor, olasizlar, minasizlar mana Nexia 3. So'raganlar bor edi, avtomatikdan so'raganlar uchun maxsus. Bo'ldi aka. Yil nechchi edingiz buni? 14. 14-yil. 3-chi pays. Qancha yurgan? Aha. Yurgani? 115 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi yo'q, petno bor. Oldi krilodi, oldi 10 tomon ishidi. Shu ishidi. Udar bo'lganmi? Yo'q. Yemaganmi bunoqa? Yo'q, petno bor. Petno. Kraskasi petno bor. Oldi orqasi ham yemagan toza. Hamma yo'q top toza. Mashina mexanika korobka, 3-chi pozitsiya. 19. Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Adovoy motor mashin mushli. Mushli balonlar ham yangi. Balonlar yangi. Bo'ldi, tayyor ekan. Pulni qancha so'rayapsiz? Faqat gaz qo'yib beradigan odam gaz o'zi qo'yib oladi. Metan qo'yiladi tong. Endi xolisi metan qo'yib, xolisi benzindan. Xolisi tabiiy gaz beradi. Mana, ko'ringlar qani. Ishlari ham holati ajoyib. Holatdagi Cobalt qani knopkasi 115 ming yurgan ekan. Orqalari zapaskasi ham joyida, ekranli. Qancha so'rayapsiz aka? Qancha so'rayapsiz? 1400. Qancha berasiz? 300 beraman. 8 ga beraverasiz, 1400 beraman. O'tib beramiz. Variant barterga? Variant chiqib beraman, lekin anaqaga yo'q, vikupga yo'q. Vikupga. Vikupga bor. Aha. Anaqaga yo'q. Kredit kam. Yo'q, avto kredit yo'q. Avto kredit. Boshiga qancha bilan kelishsin? Farqi yo'q, 2.5 3. Kam 2.5 3 ha? 3 ming bo'ldi. Kam 3 dan boshlaymiz. 3 dan boshlaymiz. Qolganini bo'lib beramiz ha? 2 yilga 3 yilga. Yo'q. Farqi yo'q. Uzoq 2. Bo'ldi. Nomerlaringiz mana shu maka. Kam ketiradi, farqi yo'q. Xo'p. Eng kami 1 yil, e? Eng kami 1 yil. Telefon nomerlari shu ikkovmi? Aytasizmi nomerni? Shu ikkovmi? Mana shu ikkovmi. Mana modelni. 98 308 13 12 99 801 13 12. Bitta telefon nomeri. Yana bormi mashina aka? Mana bu. Mana bu. Xo'p, buni yil nechchi? 18. 18. Qancha yurgan? 60 ming. 60 ming kiradi. 60 ming 800 mushadi. Aha. Kraskasi tozami? Kraskasi shkrilodi bor. Shkrilodi. Chap tomon kirilodi. Chap tomon kirilodi. Kraskasi. Puli qancha aka? Puli 10600 so'rovma kelishtirib beraman. Kelishtirib beramiz. Varianti? Variant vikup beramiz. Vikup beramiz. Boshiga 3000 bilan. Mana 3000 bilan chiqadi. Avtomat. Minimum 3000, e? Minimum 3000. Yiliga 30 ta beramiz. Yiliga 30 ta urib beramiz dedilar. Bu ravon qilingan ekan. Ravon o'zi adashmasam yevro ekan. 4-chi pozitsiya, 60 ming probek, mana shu ikkita telefon nomer. Ravon avtomat korobka, Cobalt. Balonlar yaxshi yumshoq. Sakatiska avtomat. Abagrev mashina. Bu mashina benzinda. Telefon qo'yasizlar. Eshigida hammi? Eshigida petno bor ekan. Krilo bilan ikkovda. Mana shu telefon nomerga telefon qilasizlar xullas. Buni yil necha aka? Bu 19 yil. 19 top toza. Mexanika. 43600 mi shunaqa yurgan. 44000 yurmagan. 43600. Kraskasi toza. Kraskasi top toza. Pulichi? Mexanika korobka. 2-chi pozitsiya. Aha. Qancha so'rayapsiz? Puli 10400 so'rayman, kelishtirib beraman buni. O'yin atrofida. Kelishtirib beraman. Atrofida. Bu ham vikupga bo'ladi. Bu ham variantga so'rasalar bor. Boshiga 3000 yo'q, yaplash uramiz. Gadoy kelishtirib beramiz. Gadoy 30 talik, da? 30 talik qilib. 1 yil, 2 yil, eng kami 1 yil, 3 yil. 3 yilgacha. 3 yilgacha ko'rib beramiz. 1 yildan 3 yilgacha. Mashina holati benzinda. Benzinda gaz yurgan mashina. Gaz yurgan mashina emas, deyaptilar. Balonlari ham holati yaxshi. Uchkalari qora. Mana Cobalt kimga kerak bo'lsa, bu ham olasizlar. Variant bo'ladi. Telefon qilasizlar. Mana shu ikkita telefon nomeriga 44 ming yurgan 2019-yil Cobalt. Rasman top toza. O'rtoqlar, Cobalt 19-yil sizlarga yana bir ko'ringlarchi, 4-chi pokoleniya gazli ekan. Mexanika korobka. Qo'yish.
Tabi sistemler var maşinanın. Kırıyla kanı. Propan mı? Gaz. Örünç bakarın ne propan? Propan gaz. 9800 doların arkayken. Propan kaç dediniz? 11 bin yürgen. Kraskas toza mı? Bana. Kraskas top toza 11 bin halol yürgen dediler. Mekanik karabkasından biladı. 4. bakarın propan gazı bırakın. Orkasını açasın. O'rtoqlar, ko'ringlar qani. Propan tabletka qo'yilgan ekan. Qo'lda. Yaxshi. Balonlari ham o'ziniki, zavodsiz qo'y. O'zi variant ishiga hozirgan. Variant ish. Xo'sh. Tani boshiga 3000, 4000 bilan chiqar ekan. Cobalt. Mexanika 2019-yil. Probeg 11.099'lik 890 22.04 10.5.000 tane. Variant gibi ise. Naxt pul gibi ise. Naxt pul gibi kancağı veririz, okey? Yarım. Çok güzel. Çok güzel. Kama var mı bunlar? Çok güzel bölüşü. Naxt gibi. Variant gibi 10.5 soplak. Bölü veririz. Çok böyle abi. 2014 yıl yana bir Akian Svetta Cobalt avtomobil dostu. Maşina mekanika karabka 3. pakalina gaz. Kaç yürgen aka bu? 160. Zolmuş mu yürgen? Kraskasçı? Kadyukke sepilgen. Kadyukke? Ha, bu yak paske sepilgen ha, tomdan paske. Bu atrofda brono begen mi ki? Anı krilo bile, nar otoman eşiyle begen. Krilo bile, nar otoman eşiyle begen. Rang çıkmagen için sepilgen ha? Bonlu kadyukke sepilgen. Orka oldu butun mu? Hı. Pulunu kaç sere yapsın? 7 anı soramız. Hangi şey biraz? Çelişanız. Çelişanız. 7 köyünüz. 7 atrafıda köyünüz. 7 gün sonra şu an. 7'ye vermez, 7 tepasta. Maşina. Maşina hangi maşina? Salonda çihol bor. 333.000 yürgen. Mekanika karabka. 3. bakalini. Gazı bor. Kalpayları bor. Hoş. Tomdan pasta sepilgen. Sepilgan Cobalt 7.5 ming. Chipolla taqilgan. Nomeringiz necha aka? 90. 90lik. 990. 990. 98-94. Variant barter. Naqdga. Naqdga esa telefon qilasizlar Cobalt GC Akian Svetta.